кыргызстанда мына саясий башкаруу формасы алмашууда сиздин президенттик бийлигиңиз авторитардык башкарууга айланып кетпейт деп кепилдик бере аласызбы бул ар бир адамдын өзүнөн баягы жараша болот да өзүнө жараша бu har bir odamning o'ziga bog'liq bo'ladi Menda avtoritar boshqaruvni o'rnatish niyati yo'q o'rnatmaymiz bunga kuchimiz ham irodamiz ham yetadi buni vaqt ham ko'rsatadi bizning kuchimiz qonun ustuvorligi va adolat diktaturasini o'rnatishga yetadi xudo xohlasa bir misol sizga bir misol keltirayin qo'shni o'zbekistonni oling karimov davrida kuchli diktatura edi uni butun dunyo bilardi qo'shni davlatlar va biz ham bilganmiz shavkat miromonovich mirziyoyev kelgach diktaturani olib tashlab dunyoga eshigini ochdi bardiq dunyo eshigini ochdi eshigini ochgandan keyin hozir qanday o'zgarishlar e bo'lyapti agar diktaturani o'rnataman desa islom karimovning diktaturasini davom ettirib ketsa bo'lar edi ammo davom ettirmadiku bu har bir odamning o'ziga bog'liq har bir bo'lmasa odamnig bo'lmasa islom karimov bilan ishlashib kelgan birga boshqargan u kishi vafot etgandan keyin hokimiyat qolgach barcha diktaturani yo'q qilib dunyoga eshigini ochdi неменин баарын диктатураны жойду дагы анан бүт дүйнө жүзү менен esшhiгин ачhып бя qo'shni davlatlar va uzoqdagi mamlakatlar bilan birga ishlab hozir investitsiya kirib misli ko'rilmagan darajada iqtisodiy o'sish bo'lyapti xalqning turmushi ham farovonlashyapti shuning <cionic> uchun ham hammasi odamning o'ziga bog'liq deb aytaman agar mening ham diktatura o'rnatgim kelsa o'zimning qo'limdada bu qonunlar qanday yozilishi bosh qomusning qanday yozilishiga bog'liq emas o'rnataman desang o'rnataverasan o'rnatam desang o'rnata berasin ammo biz bunday qilmoqchi emasmiz sababi hech kim benuqson emas bizning ham zamonimiz o'tadi besh yil o'n yildan keyin o'tadimi bizning ham vaqtimiz tugaydi boshqa zamon keladi inson hayoti davomida zamon yashash tarzi o'zgarib turadi shuning uchun ham bunday narsalardan uzoqdamiz biz ertangi kunimizni o'ylashimiz kerak